Mashinani urib ketaverar ekansizlar-da. Yo'q. Birga dokument bilan ochamiz. O'zimga qo'ymaydi. Kesib olaman o'zim. Ya gaplarim, и video qilasizlarmi? Bir og'iz aytib qo'ymaysizlarmi, mana shunaqa bo'lyapti deb. O'zi bilib turibsiz deb o'ylabsiz. Yo'q. Aytsam, shunaqa siyosatdan gapiramanmi? Chaynadan telefon qilib turishmasin aka. Qalay bo'ldi? Birinchisi xat. Ha, hali ikkinchi mashina ham bormi? Ochildimi? Bor eshik. Xudlar yoqib qo'yaymi? Unaqa qilmang hozir. Bitta qolib ketmaylik. O'zidan videolar ko'ramiz aka. Hayır. Просто mani telefonim narigi uyda asosiy xotinlar bekitamiz telefonni deydi. Bismillah. Ikkinchi Nexus'imiz ham hal. Bunga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, motorga kerak bo'lmasin-u, kerak bo'lsa motorga aloqadamiz. Obuna qo'ysalar yo'qotib bermaymiz. Farg'ona bo'yicha любой mashinani ochib, xudo xolasa, xudo qodir qilgancha mashinalar ochib, yurgizib, ishdan hal qilamiz. Qayerdan chiqamiz biz? E, qayerdan chiqamiz? 16 kun qolib ketmaylik aka o'zim bu yerda.